Kur'an-ı Kerim'ni tilavatı da üçte baskış bo'ladi. Üç xil taomil bor Kur'an-ı Kerim'ni tilavatı da. Birincisi, yodlash, yodda tutuş. Bu odatda talib ilimlerde bo'ladi. Kur'an-ı Kerim yodlaydi, yodlab topshirish uchun ve onu tekrar qiladi, esdan chiqarmaslik uchun. Bu birinci derece. Bu ham yaxshi, savob, ulug' ish. Lekin undan yuqorisi bor. İkinci derece, zikir uchun, wird uchun o'qish. Kişi wird uchun o'qiydi. Mesela kuniga bir para, beş para, on para vazifa qilishi mumkin. Undan murad esdan chiqarmaslik emas. Yoinki yodlash emas, balki Alloh subhanahu va taoloni zikr qilish, Allohga bog'lanish wird bu. Kunlik vazifa. Üçüncü derece o'qish, tadabbur uchun o'qish. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ortidagi ma'nolarini kashf qilish uchun o'qish, söz tushunish uchun emas. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allohga barcha hamdlar Allohgadir. Yoki Allohga olamlarning Robbi Allohga hamd bo'lsin. Barcha maqtovlar unga bo'lsin degan oyati. U alhamdulillahi Rabbi Alamin to'rtta kaliman ma'nosini tushunish. Bunisi Rob degani, bunisi olamlar degani, bunisi hamd degani deb tushunish. Bu tadabbur emas bu. Bu fahm. Oddiy tushunish. Ammo so'zda aytilmagan, kalomda gapning o'zida kelmagan ortidagi ma'nolarni tafakkur qilib, o'shani anglash u tadabbur bo'ladi. Kitobun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Biz bu muborak kitobni tushirdik oyatlarini tadabbur qilishlari uchun, ortidagi ma'nolarni anglashlari uchun. Afala yatadabbaruna alquran, Qur'onni tadabbur qilmaydilarmi? Chunki tadabbur duburdan olingan. Dubur degani orqa degani. Tadabbur orqani ko'rish degan, orqani ko'rishga urinish. Ya'ni gapning orqasini ko'rishga urinish. So'zni o'zini tushunish emas. Uni ortidan so'zlovchining maqsadini topish, ko'zlagan ma'nolariga yetish bo'ladi. Demak, 3 daraja o'qiladi. Hifz, zikr, tadabbur darajalarida o'qiladi. Ba'zi olimlar alohida xatm yurgizishgan. Zikr uchun alohida xatm qilishgan. Tadabbur uchun alohida. Tadabbur uchun qilingan bir kunda bir oyat bo'lishi mumkin. İki oyat bo'lishi mumkin. Uni ustida uzoq o'tiriladi. Uchalasi ham Qur'oni Karimni kishini mashg'ul qilishiga kiradi. Uchalasi ham. Lekin uchalasida ham iymon, muhabbat, ixlos, zikr niyati bo'lishi kerak. Tushunarlimi?